licheyniyalari bir varroq faqat batla yozilgandi. Mana yaqindagina bitta qiz murojaat qilib keldi. To'yiga 2 oy qolganda to'y to'xtatilgan. Qizi yoshi 19 yoshda adashmasam. Qarasam yuzi bitta tomonga qiyshayib yotibdi. Tortilgan, qiyshaygan yuzi. Nima bo'ldi desam, bu qiz 2 oy oldin yuz nervini nevrit o'tkazgan, ya'ni yuzdagi o'sha nerv facialis shamollagan, o'shani hisobidan yuzi qiyshayib qolgan. Keyin bu qizdan so'radim, qani nima licheniyalar olding, nimalar qilishgan deb qarasam, to'g'risi hayron bo'ldim. Mana shokka tushirgan narsa, licheniyalar bir varroq faqat batla yozilgandi. Vaholanki butun dunyoda bu yuz nervi nevropatiyasini o'zi gormon beriladi. Birinchi kundan boshlab gormon beriladi. Bo'lmasa bu holatdan chiqarib olish qiyin bo'ladi, ozgina qiyin bo'ladi. Endi nima demoqchimanki, men o'zim ham preventiv shifokorman. Men umuman e'tirozim yo'q batlaga, lekin bizda shunaqa holatlar bo'ladi. Bizda doказательный meditsina bilan davolashga to'g'ri keladi. Ya'ni unaqa paytda o'zini o'sha standartlari bilan kerakli preparatlar beriladi. Bo'lmasa aks holda mana mana shu qizga o'xshab bir umrga bu qiz endi mundoq olib qarasa bu qiz bir umrga qiynalib qoldi-da, chunki juda ham qiyshaysh, juda ham qo'pol buzilgan.